shu Amerikada katta bir tijoratlar yurgizgan bir savdogar bilan bizdagi bir yigit o'tirib gaplashib qolgan. 3-4 ta savdogarlar. Endi o'sha Amerikada katta biznes, o millionlagan dollarlari bor, dindor, Alloh tanigan odam. Haligi odam bilan gaplashib o'tirib, o'sha ukalar o'zlari aytib berdi. Biz endi bu dunyo miqyosida biznes qilayotgan odam bizga bir zo'r bir maslahatlarni beradi, zamonaviy ish yuritish uslublarini beradi, biznes yo'llarini o'rgatadi deb turib o'tirib, ruchkasini, daftarini qo'yib o'tiribdi. Bizga biznesda nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Maslahat bering deydi. Desa haligi odamning aytgan birinchi gapi bu bolalarda aqlini o'chirib qo'yadi. Hech qachon bu narsani kutmagan bo'ladi u odamdan. Nima deydi? Aytadiki, avvalambor qilayotgan tijoratinglardan tushgan foydani bir qismiga Allohni sherik qilinglar deydi. Bu Amerikada, Yevropada, G'arbda biznes qilib yurgan odamdan boshqa narsani kutgan bo'lar. Molonga bo'lajagini qilinglar, kursga qaranglar, mana qilinglar, kriptovalyuta trading deyishini kutgan. Lekin bu odam aytganki, qiladigan ishinglarda topgan foydani bir qismiga Allohni sherik qilinglar. Ya'ni 100 so'm foyda topsanglar, 20 so'mi Allohniki deylar. Ajratinglar va o'sha 20% ajratib turib, ehson qilyapmiz demanglar. Bu Allohning haqqi deb ajratinglar. Shunda tijoratinglar zo'r ketadi.